Ey Allohim, ichimdagi siqilishni, yechilmayotgan tugunlarni, ko'rinmas yuklarni yolg'iz sen bilasan. Ismingni zikr etganim sari qalbimga xotirjamlik ber. Meni o'z holimga tashlab qo'yma. Nafsimga mahkum etma. Yo'limni chalg'itgan, qalbimni qoraytirgan har narsani hayotimdan uzoqlashtir. Kuchimni kamaytiradigan har narsani, ichimdagi qo'rquvlarimni izning bilan yo'q qil. Yopiq eshiklarni och. Oldimga chiqqan to'siqlarni xayrga aylantir. Rizqimni halol, qalbimni xotirjam, umrimni barakotli qil. Sevganlarimni asra, duolarimni qabul et. Meni to'g'ri insonlar bilan to'g'ri vaqtda uchrashtir. Qalbimga xotirjamlik, uyimga huzur, tanamga salomatlik ber. Oxirgi nafasimgacha sendan umidimni uzmaydigan iymon nasib et.